Instagramga chiqib ketmasam bo'ldi. Tuzukroq narsani oldindan ko'r. O'g'lim, aytchi, man qachon boy bo'laman? Shoshmay turing, ota. Sabrim sinayapti bu ham. Dada, yana oldindan bitta narsa ko'rdim. Nimani ko'rding? O, tuxumchi aka boru. O'shani hozir qizi tashlab ketadi. Qizim tashlab ketdi. Qizim meni nimaga tashlab ketadi? Ana, tashlab ketdi. Menga qara, man qachon boy bo'laman, o'g'lim? Shoshmay turing, otajon. Uf. O'g'lim, to'g'risini ayt, man qachon boy bo'laman? Shoshmay turing, otajon. Ho, ana bolani ko'rdingizmi? Ha. Hozir do'kondan shampun olib chiqadi. Yo'q, ey. Ishonmasangiz, bering, ko'ramiz. Uka, magazindan nima oldingiz? Shampun oldim. E, topding, молодец. Qanaqa shampun oldingiz? Bu Morfisni professional shampuni. Sochlaringizni silliq va mayin qiladi, yoqimli hid taratadi.